Bunun xursandchiligi boshqa xil. Qaranglar. Qayerga borsa xijdon shashlik deb yozadimi? Hamma shundaymi? Restoranlarda. Endi bu xijdon tuman hokimligining ruxsatisiz bu nomni bizning ruxsatimizsiz hech kim hech qayerga yoza olmaydi. Mabodo xijdon shashliklari pishiraman desa, albatta u xijdondan kelib, hokimiyatdan ruxsat olib va to'lovini to'lab bu g'ijduvonni g'ijduvonliklardan so'rab keyin pishiradi shashlikni. Bizdan ruxsatimiz yo'q. Bu shuncha bu bizni brend. Xudo xohlasa biz 3-chi renessansni farzandlarini tarbiyalasak, albatta mana 4-chi davlat Hindiston oyga uchirdi-ku o'zini, kosmik kemasini jo'natdi-ku. Men kecha aytdimki, biz g'ijduvonliklar albatta biz oyga yetib boramiz. Ana o'sha yerda g'ijdon shashlikni albatta pishiramiz biz o'sha yerda. Sizga rahmat, salomat bo'ling.